Assalamu alaikum aziz dostlar, hoş geldiniz. Odamlar, o odamlar, eşitmedim demenler. Orada bitken odamlar. Bugün 4000'de bayram. Hocalar kabul ediyor. Assalamu alaikum, hormatlı dinleyiciler. Assalamu alaikum, bizim stüdyomuzda tecrübe yürüyen aziz muhlisler. Kafiyetiyle kalın. Assalamu alaikum, bizim korsatımızın hormatlı ya aziz sanatkarlar. Hoş geldiler. Maçta kalıp kosa gel, özümüzde özü. Carçı değil mi? Carçı bu gönlü, mikrofon bu mege ilgarı. Toy kaşamlar ki, fakat başına ki bakır çakır, alakada mahallenin carçıları bu gönlü. Biz görüşürüz. Yani. Şunu yapsın mı? Ya ben misal için koşnelerim yanımda açısı. Ey koşnelerim, labet hala. Ey bugün günü. Ha bu mesela. Ey koşnelerim, eşit durgan da arkasında. Ey labet edici mi günü, doğru mu? Yok aldım maçta ki bana tuğunda yaparış. Kana kadar modu bugün mü diyorum. Bakırım ben. Bakırım. Bana işken başlayacağız. Hani o günü de. Dostan. Dedi doğru mu? Ha. Ha şimdi dostansa böyle değil doğru mu? Ha. Endi onu demeyi onu dostan iltiması geldi. Dostan iltiması geldi. İsmim benim ismim. Yıllar boyunca adamlar kulağında aylansın aylansın maç grubu kiti edip maçlar sen iyi soru geldi. Kişi bu kanım ne? Dostan dıp çakırsın diye. Diyen bu isimdi size. Lekin başka isimler yan bulamaz. Lekin mesela Cihangir diyen eşken misiniz? Eşken misiniz? Yok. Yok gördüyorsun. Dostan ben bunu senaryosunda okudum kinonu. Okudum dostan diye hazırlığı etti. Hiç kendi ya, hiç kendi dostan diyenlerse bu mekan. Demek ki 3 yaşında bu balen kellesi silap koyken de şuna kadar. Şey, kellesi işleyen için bugün bana şimdi sanat koruyor. Kellesi işleyen bunlar... Uzur uzur, ağayla. Uzur uzur, uzur, uzur. Bugün de mehmanlarımı tanıştır bu tamız. Kıvızı oylasından, Vegas Cemaz'dan Damir. Hem de Şahvazlar Cemaz'dan Şahrucan. Şahaz Khanende. Şahla Ahmedova. Stilist, kursdaşımız. Bize bilen bille. Bille oligohta bir yokuyemiz. Ben her daim Şahla'nın apasını Züle derdim. Hiç kaçan bilmegen ben. Tolu kısımlarını, tolu ile okuyemizdeyken Züle kale, Züle kale, Züle kale. Bugün bildim. Ben ettim bar, barnavadan sekin söyleyin. Tolu kısım neyken Züle anlatsam. Ben Zülfiyat'ı boylardım Züle. Züleyha Ahmedova. Radnoy apasını diller. Radnoy. Bize bilen oligohta bir yokuyen. Lekin bilmedim. Demek ki sanat yolunu... Şahla Ahmedova'nın opaları... Lola Ahmedova'nın sinirleri... Züleyha Ahmedova. Şimdi bir akşam... 3 yaşlılarda hamma hunarlarını korsatken... İnsan Uşavaz Khanı'da... Ustaz sanatkar... Dostan Ubaydillayev! Dostan Ubaydillayev! Şimdi... Bugün gepleşedigen gapımız... Hoş... Hoş... Fakat... Kay derecede meşe dostanı ki aşule, ben aranjörübke böyle diyor. Koşuk. Koşuk. Koşuk da aranjörübke kılışı, doğru mu? Hani klavişte oturup aranjörübke kıladı, kompüterde aranjörübke hazır sirop. Kay derecede hazır kundi şu aranjörübke canlı instrumentle kiri. Kay derecede. Hani bekar gibi bizi çakırmadık, şimdi barabançımızı hem çakırdık. Bu keyin kursa tuttuk, yapılaşanız öyle lan. Kaç derecede kere, yani hazır günde hani sample, tayyar tayyar çetil zuklarını kesip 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 tayyar aranjörübke kılış atıdı, doğru mu? Şahla ağam. Hani jivoy narsayla, stüdyoyla diyem çalınma yaptı, de tayyar hani aranjörübke bile, şunu da aşule bulup getirdi. Dostan ki, şimdi siz beraber 3 yaş izleyen bir sanattasız, bizde anca köylü, kop köylüyle hani yırtıp da çekersiz. Ya, şimdi cem uçalıymaz. Albatta, savolingiz o'rinli bo'ldi. Yaqindagina O'zbek konsert birlashmasida ham aynan shu haqida majlis o'tkazildi. O'sha chet elda chalingan bir semplarni, zvuklarni qo'yib, hammasini kesib joyiga qo'yib, aynan shu to'g'risida majlis bo'lganiki, o'zimizning milliy instrumentlarni ko'proq qo'shinglar, milliyligimiz yo'qolib ketyapti. Hozirgi qo'shiqlarda faqat o'sha chet eldan olingan semplar, ovozlar, o'sha kompyuterlashtirilgan ovozlar juda ham ko'payib ketganligi sabab hozirgi kundagi misol uchun o'zimiz o'sha tor, doira, misol uchun tambur sadolarini eshitdik, nay dovushlarini eshitdik, ovozlarini eshitdik degan maqsadda bir chiroyli majlislar ham uyushtirildi. Endi haqiqatan ham aytganingizdek, nodirni chaqirmaylikda, nodir chalgan narsani kesib qo'yib qo'ya qolaylik, xarajat. Asosan hozirgi kunda o'sha haqiqatan ham azginagina bir
pulidan qochgan holatda. Yo'q, endi puldan qochgan desangiz, aranjirovka bor-ku. Misol uchun bu Nodir akam kelib chaladigan naqdan bir 10 barobar, 20 barobar pul oladi. Beradi. Lekin o'shani aytolmandi. Yo'q, ani maqasan mana o'zi zo'r-ku deb turishdi-da, ani chet ellik zvuklari bu. Lekin bir men aytmoqchi bo'lgan narsa, nimani ko'tarmoqchimanki, sozandalarimiz bir xil aytayapti, dangasa bo'lib qolmayaptimi, deyapti. Yo'q. Dangasalik emas, ular ijod qilyapti. Ular har kuni ijod qilyapti, lekin hozir ko'rasiz, misol uchun sahnalarda ham hattoki san'atkor chiqqanda sozandalar emas deb bunday yig'ib qo'yib ham bo'lib ketyapti. Sozandalarni qadri yo'qolib ketmayaptimi degan mavzuni ko'tarmoqchiman-da bugun. O'sha ayni fonograma boshlangandan keyin haqiqatan ham sozandaga talab ozginagina kamaygan. Haqiqatan ham. Shuni qayta jonli men aytmoqchimanki, xonandalarimiz jonli ijroda ishlash kerak. O'shandagini sozandalarimizni nimasi ko'rinadi, to'g'rimi? O'zi qadri bor sozandalarning. Men aytmoqchi bo'lganim, misol uchun mana muxlislar gapirsa, muxlislar faqat hofizlarni bilishadi. Sozandalar deyilganda bir sanoqli 3-4 ta sozandani tanishadi. To'g'rimi? Men bitta gap aytmoqchiman, qachonki sozandalar bizda kuchliroq bo'ladi demoqchimanki, qachonki jonli ijroda aytadigan hofizlar ko'paysa. Tushunyapsizmi? Agar jonli ijroda aytadigan mana qarang, jonli ijroda ijro etsa unga sozanda kerak bo'ladi. To'g'rimi? To'yga ham kerak bo'ladi. To'yga hozir mini disk iPadda kirishgandan keyin sozandalar kerak bo'lmay qoladi. Faqat studiyada bir martalik bo'lib qoladi, to'g'rimi? Nima? Mana misol uchun men doim sozandalar bilan yuraman. Jonli ijroda. Pojalar ko'ri har doim jonli ijro bilan yuramiz. Biz har doim. Yo, qolganlarga ham namuna bo'lsin deyman-da. Aman mana misol uchun 22 ta sozanda bilan kiraman. To'g'ri. Ey! Avtobusda yuradilar Jahongirboshjon to'yiga. Ko'rganmisiz mana katta sariq avtobusda bo'ladi. Yo, bu mana o'rtasi rezinkali. Mana shu cover ko'rsatuvda shu narsaga bir ishonch komil qildimki, xonandani xonanda qilib turadigan sozandalar ekanda, o'sha boyitib mana o'sha cover ko'rsatuvda bizani qo'shiqlar ijro etishganda men qarab turib dedim-da, niyat qildim, men ham sozandalar yig'ib jonli ijro etishga harakat qilaman. Davom etamiz aziz do'stlar, sahnada eng zo'r jamoa qanotchi jamoasi. Marhamat. Ya assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Sizlar bilan sahnada qanotchi jamoasi. Mana qaranglar-da. Ha, shu bir gap aytmoqchiman, shu ichiga donak, shu yomon gapda menga to'g'ri kelmaydi. Ha, ha. Bunyodjon. Bo'labi. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz, ha? Endi men katta bo'lsam yurist bo'laman. Yurist? Yurist. Yurist o'zi nima ish qiladi, ha? Yurist endi u yoqdan bu yoqqa yuradi endi, nima? Ey, o'chira. Ey. Yo, shu ham savolmi? Nima bo'lasiz? Ey, tragediya bo'lish kerak. Mashina bacha. Ha? Siz katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Yurist bo'laman. Nima ish qiladi u? Yurist yuradi. Voy jigar. Ey, Sunnatjon. Ha? O'zingiz katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Ammo shu katta bo'lsam shu futbolist bo'lamanmi? Ey, yo'q, ey, futbolist bo'lmang. Ha? Ey, sizda kela Mamiddan hozir. Sardorjon, Allah bay. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Katta bo'lsam ko'r bo'laydimmi, futbolist bo'laman. Ey, sizda futbolist tiqilib yotibdi. Qanotchi jamoasi o'zini ni abichni chiqishlarini boshladi. Tasavvur qiling, kino teatridagi holat. Nargiz, men seni shunaqangi yaxshi ko'raman, men sen uchun jonimni berishga tayyorman. Nargiz, men seni shunaqangi Nargiz, men seni shunaqangi yaxshi ko'raman.
Aka, kino hayli anorda bo'libdi. A bilaman, jiyan, o'g'da qiziq bo'lmayapti, sizlarda zo'r bo'libdi deb. Ana endi tasavvur qilamiz, tungi klubdagi holat. Yaxshi qiz, siz bilan tanishsak bilami? Mayli, iyi ketib qoldi-ku. Barchamizga ma'lum, futbol chempionati Moskvada bo'lib o'tmoqda. Ana endi tasavvur qilamiz, Portugaliya terma jamoasi kiyinishxonasidagi holat. Maladiz, maladiz, maladiz. Ey, yashayla, yashayla. Ronaldo, bir aki. Ey, şuna kıyam aylantırsam mı? Şuna kıyam aylantırıp sıkıp koyasam. Ey, bir bala kızını mı aylantırmayız parkta? Şunun mi? Ey, boyagi çiğri zurganın bor ki çiğri zurganın. Uşa çiğpu kabup olup bunusu bor ki. Zor böyle lekin ey. Ey, babayan, bu Portugalan kiniş konası. Siz ne makalıyorum siz? A bilaman jiyan, biz adab qiziq bo'lmayib, sizlarda zo'r bo'libdi. Ko'ramiz qishloqdagi razbor. O'bratchiki. Yaqki. Assalomu alaykum. Yaqki. Ha, aka. Nima u sen orqadan gapirib yuribsan o'zingdan o'zing? O'zingchi tapchikanga sakramang, tushundingmi? Romkenni bo'vurgan. Xo'p, xo'p. Ikkinchi eshitmay unaqa gap so'zlaringni. Yo'q, yana gapirasam. PPS kelib qoldi, keyin gaplashamiz. Tovba qildim, devonam bu. To'g'ri. Ha. Yangi signal qo'ydim. Qani bosqan? Shu signaling bilan shaharda hech kim bizga quloqni qimillatolmay yur. Ko'ramiz bizda magazindagi holat. O'g'lim yur do'konga kiram. Ye, shu do'konga kirmaylik. Kiramiz. Ye, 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 o'zimizni pastayanni klient Fayozjon, Fayozjon keling, sizga har doimgidek 2 pochka sigaret hidini ketkizish uchun o'rbit, xo'pmi? Bo'ldi. Nima hali sen chekasan? Adasi! Adasi do'onman. Ha, nima, nimaga? Nima gap? O'g'lingiz chekyapti ekan, do'konda qarz ko'p hozir. Ye, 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 o'zimizni pastayanni klient Sardorjon, sizga har doimgidek 50 gram 8 kasiga tuzlatilgan bodring. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, sharmanda siz ya ichyapsizmi qarzchi? Bolangizga tarbiyasiz. Ye, administratoring chaqir. Bo'ldi, bo'ldi, mana hozir. Chaqiring. Pastayanni mana administratoring. Nima gap? Vau, Nargisxon. Vau, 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 vau. A restoranlarda ko'rinmay qoldingiz, bir o'ynaylik. Saman, oh. 20 ta, Sardor 20 ta, Ruslan aka 20 ta, Jiyan 20 ta, Mashrab aka, Sardor bunadaki 20 ta. Nima endi 20 ta bu? Choyxona poxona qolasmi? Yo'q, yo'q. Mana shahrimizda gullab yashnash uchun hammalari 20 tadan ko'chat olib kelishlari kerak. Ikkamiz hamma joyga tushundinglarmi? Abu aka, ha? Shahrimizda nechta aholi bor? 40 million tadan ziyod aholi. Oho, shuncha aholi 20 tadan ko'chat eksa, shahrimiz nima bo'ladi? Shahrimiz jungli bo'lib ketadi. Junglidan tashrif buyurgan qanotchi jamoasi, rahmat. Zo'r TV, bojalar community, ko'rsatuvlarning zo'ri, bojalar community. Kursimiz davom etadi, hurmatli tomoshabinlar, sahnaga Shahlo Ahmedovani taklif qilamiz. Zo'r TV Bojalar community, ko'rsatuvlarning zo'ri, bojalar community. Davetamiz aziz do'stlar, sahnada yangi yulduzlar jamoasi barhamma. O'tirib olinglar, o'tirib olinglar, biz boshlaymiz. Ya assalomu alaykum azizlar, qarshingizda ota-onasini kuchi bilan ko'tarilgan bolalar hozirgina chiqib ketdi. Sizlar bilan o'zini kuchi bilan ko'tarilgan yangi yulduzlar jamoasi.
Ey bolla mana sahnaga ham chiqib oldik, to'g'rimi? To'g'ri. Chunki sahnaga chiqsak Toliq Xo'ja, Muhammad Ali bo'lmasa yangi yulduzlar emas deydi, to'g'rimi? Mana ularsiz ham chiqsak, muxlislarni kuldirsak bo'lar ekan, to'g'rimi? To'g'ri, bizda ham muxlislar bor, to'g'rimi? To'g'rimi? Ana. Toliq Xo'ja bo'lmasa bizda iqtidorli, mahoratli bolalar bormi? Kim? Kim? Masalan, Abbos. Raqsi zo'rini ko'rsatib beradi. Qani, qani, qani. O'ynashini qara ulardi. O'ynashini qara, to'g'rimi? Ey, shu desalar Xo'p, taksi to'xtataman-ku. Aha. To'xtatsam taksichi meni olib ketmaydi. Nima? Mana ko'rlaring. Qani ko'ringlar. Assalomu alaykum, aka. Siz bilan ketsam bo'ladimi? Yo'qol. Ko'rdilar-ku, olib ketmaydi. E, mana siz muxlislar ko'ryapsizlarmi? Tolib siz ham, Ali siz ham o'zimiz chiqolaymiz. Ey, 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 bo'ldi, bo'ldi. Ha, ha. Ey, ey. Ey, men turganda, ey, 50 dollar emas, 100 dollarni oling, ey. Men, ey, sefga tishkopda, ha? Olasiz, shunday 200 dollar ham olsangiz, qanaqa ko'mish, ey? Birlant oling, birlant, ey. Ey, men borman, ey, bo'pti, gaplashib bo'pti, mayli. Toliq Xo'ja, xotiningga shuncha narsa berdingmi? Qanaqa xotin, ey? Ha. Kimdir adashib tushib qopti. Ey, ey! Armiyaga bordim, armiyadan keldim. Qalay bo'ldi armiya? Armiya deganim, ketishimdan oldin senga yetuvdimi? Ana zo'r ko'rinish bor, birga o'ynab yuboramiz bugun, deb o'shani o'ynaymiz hozir, a? U ko'rinish Odil bilan o'ynab yubordim. Odammisan? Bir yil kuta olmadingmi? Hamma qiz shunaqasanlar. Bittasi yo'q bo'lib qolsa, boshqasi bilan o'ynayverasanlar. Aka. Nima? 3 yil gaplashgan qizingiz turmushga chiqib ketdi, akajon. Nima? 3 yil sevishgan qizingiz turmushga chiqib ketdi. Uni qo'yib tur, 1 yil kuta olmadingmi, mol? O'tkir, baxki, baxki. Zo'r narsa olib kelgan. Ikkalamiz o'ynaymiz, o'ylaringga tushadi. Mana o'yning. Yo'qol otiling bilan o'yna. Yo'q, 1 minut, 1 minut, bola, 1 minut, 1 minut. Alo! Aka, voy, mana chiqib turibman hozir. Voy, mana hozir chiqib turibman, ha. To'xtang, ikkinchining. Alo! Ha, aka. Voy! Voy, mana o'zlar qilib turibdilar, o'zlar. Konferensiya qiling. Voy, gapiraveringlar. Ey, armiyada yurganda yangiliklarni eshitdim, ey. Qanaqa? Knockout battle boshlovchisi Jovlan aka. Voy, knockout battle dey qizlar boshni ko'tarib yuradi-ku. Bizga bas, bizga bas. Voy, mana adrenalindagi otib ekan. Adrenalindagi qizlarni boshni ko'tarib yuradi. Bizga bas. Voy, mana Dilshod aka. Boriga barakat aka, Sabinani boshni ko'tarib yuradi. Bizga bas, bizga bas. Voy, mana Jahongir Fozjonovdi. Bojalar community'ning qizlari boshni ko'taradi. Nimaga endi hamma boshlovchilar qizlarni boshni ko'tarib yuradi? Aynan Jahongir Fozjonovdi qizlar boshni ko'tarib yuradi. Bilmaysanmi? Yo'q. Akaga og'ir ko'tarish mumkin emas. Ey, aka, qanaqa demi? Ey. Okay, okay. Bitta so'z bilan aytganda, bu yerga Toshkentni manaman degan chiroyli tengi yo'q qizlar yig'ilgan. A nega tengi yo'q? A tengi bo'lsa yerga tegib ketardi. Ey, futbolni ko'ryapsizlarmi? Futbol, ey. Men boshlanishidan ko'rdim. Ey, birinchi bo'lib Rossiyaga Ispaniya terma jamoasi yetib keldi. Ey, ketidan Fransiya terma jamoasi yetib keldi. Ketidan Portugaliya terma jamoasi yetib keldi. O'zbekistonchi? O'zbekistonga chiqa olmagan endi yetib keldi. Ey, ey, men ko'rdim, hamma shu yoqda, ey, o'zbeklarni ham ko'rdim televizorda, ey. Qaydan o'zbekligini bilding? Ey, bunday yaqinlashtirib ko'rdim. Mana kelganda hamma ma'lumotlarni so'rab olamiz desam, ular hali kelmas ekan. Nega? Chunki ishlagani ketgan, shu bilan qishda keladi-da ular. Ey, o'tgan mana Qo'qonlisan-a? Qo'qonni qayerdan? Bu oydan Tarrachi degan joydanman. Ha? Tarrachidan. Qo'qondanman deb g'alati eshitilyapti. Toshkentga necha marta kelgansan? 100 marta kelganman. Iy, nimaga 100 marta? Bir marta mana Dilshod akaga qarz bergani kelganman. Qolgan 99-tasichi? Shu qarzni ololmay qatnaganman. Demak,
Demek her gün işten keyin Jahon'a dışıdigan maşinasını moyka qilib qo'yishini hech kimga aytmaydigan yagona jamoa yangi yuzlar biz. Ketdi! Yukarı keyfiyette devam edelim. Toktat dur. Kul var yürüdü. Kuzlarım yaşlarım gitti. Devam edelim izleyiciler. Bizde ilk korunuş. Umumam sarayda asker yok. Padişah. Merhamet. Padişah. Bizde düşmanlar hücum kılmakta. Ne bakalımız? Ha düşman. Küçüğülerini koyuvarıyorlar. Devam edelim izleyiciler. Bizde ikinci korunuş. Magazindeki halat. Salam aleyküm aka. Husniddin ismli ko'lingiz bormi? Ko'lami? Ha. Mana Husniddin. O'. Aka assalomu alaykum. O'tkirbek degan ko'lingiz bormi? Kim? O'tkirbek. Mana. Rahmat akacha. Salom aleyküm. Salom. Shahvoz degan ismli ko'la bormi? Qattiq shimi, yumshoq shimi? Nima deb o'z shumi? Hazillashib, yumshoqmi, qattiqmi? Yumshoq. Ha. Mana. Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Mamatqul degan ism beraman. Mamatqul? Ha, Mamatqul. Yo'q ekan. Nimaga bo'lmaydi aka, onson ism-ku. Skeletni qarang aka. Skelet? Yo'q unda ism aka. Davom etamiz azizlar, bizda keyingi ko'rinish vokzaldagi dispetcherdan original lavha. Ting-ding. Assalomu alaykum hurmatli yo'lovchilar. Toshkent Andijon yo'nalishi bo'yicha yurayotgan poyezd soat 10 da jo'naydi. Qaytaraman. Toshkent Andijon yo'nalishi bo'yicha yurayotgan poyezd soat 10 da jo'naydi. Ana endi ko'ramiz azizlar, xuddi shu dispetcher ruschani bilmaganda qanday bo'lardi? Zdravstvuyte. U Toshkent Andijon yo'nalishi bo'yicha yurayotgan poyezd soat 10 da jo'naydi. Paftarayu, voy paftarayu! Azizlar, ko'ramiz, to'ydan keyin mana shunaqa holatlar ham uchrab turar ekan. Ey, o'zingni uyimda bor tashlayman. Voy o'zingni. Ey, xotin. Hazirlashdik. Maniak odam o'zining maniakligini avtobusda bildirib qo'yganda qanday bo'lardi? Ukam! Buningiz qanovatdi, aka! Damat! Rahmat azizlar, sizlar bilan Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi Yulduzlar jamoasi. Davom etamiz aziz do'stlar sahnada. Gap yo'q, triosi. Marhamat. Assalomu alaykum. Qarshida gap yo'q. Va alaykum assalom. Gap yo'q, triosi emas, endi gap yo'q, dueti. Bo'ldi. Sizlar fonogramma bilan shug'ullanasizlar deb turib, uchinchimiz coverga menga jonli kerak deb o'tib ketdi. O'tib ketdilarmi? Ha, endi mana ikkalamiz qoldik. Ha, ular coverdanmilar? Coverdilar.
Akokka bormanglar, e'tibor. Kelinglar yana. Kelinglar, kelinglar, o'tkazib olsinglar. Ha, kavertinglar qatnashish mumkin emas, boshqa ko'rsatuvlarda. Yo'q, mumkin. Endi ular yoqishim mensimadi-da. Sal charchab qotdilar endi. Charchab qolmayaptilar. Men jonli ijrodaman, sallar ham yurlaring. Qilib, endi. Bo'lishi mumkin. Gabio dvoykasi. Gabio dvoykasi. Yo'q. Bugungi shu bojalar community ko'rsatuviga shu o'zimiz sevgan ustoz san'atkor Hojiboy Tojiboyev so'zlaridan foydalanganmiz va hazil qo'shiqlar tayyorlab kelganmiz. Demak, tugildiroz qarsigil ostida biz boshlab yuboramiz. Rahmat. Hojiboy Tojiboyev. Qalaysizlar? Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Gramı çıkardı. Bitti işlemizde mazak oturken insanlar var. Aşık bir çaraman, İbn'den çaraman. Aytsın kürek şunu apenge. Kıdra takır. Hır. Az yakı benim. Getip alışıyor ha. Beşte tutturuyor. Rostdan mı? Siz guvoh bo'la olasizmi? Mani ko'rib oy dema, qo'shib ko'rib yoy dema. Mani ko'rib oy dema, qo'shib ko'rib yoy dema. Basharani qara. Bunaqa xunuk bashara bo'lmasa kerak bu jahonda. Nozlabalam alang olib mayda mayda qadam bosib yurib kelar go'zal pari go'zallikka to'lib boshib Naradarator oliy ma'lumotli 5 yil o'qiganlar chiqarib olib ketuvni bitirganlar ham kirib ketyapti qaray. Iltimos, ребята, я очень прошу, чтобы во время разговора никто сюда не пришел, ладно? To'g'ri gapirdim. Oyog'ingni quchib, yig'lagim keldi. Va uni oyog'i og'riydi. Uni oyog'i og'riydi, sen nima qilyapsan sen? Xuddi kuydirgan kalan ko'rganmisan? Qarang. Rayhon senga uylanaman, go'shangamiz bog' bo'ladi Rayhon. Qo'ysang-chi, ha? Battar bo'linglar. Mashinaga tupurib yubordim, hamma qarab turibdi-da. Ketman bilan belga solasan, men oyog'iga o'roq bilan solaman. Yo'q,
E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Qarshidagi gap yo'q, duetni bo'ldi bu safar, bir safarga faqat. Ha, faqat bir safar. Ha, yo'q, bir safar. Bir safar. Tarqab ketdinglarmi sizlar? Yo'q, tarqal bo'lmadi. Ha. Bir safarga. Bu yerda bo'lganlik sababli. Sababli, ha, o'shanga yodiga jarayon xizmati endi repetitsiyasi, syomkasi. Xuddi bir harbiy xizmatda degandek. Shunaqa desam, bu uchun. U uchun shunaqa ekan-da. Bo'l, bo'l. Rahmat, gap yo'q. Gabio Trios ilk marotaba o'zi bizda qatnashyapti, to'g'rimi? Yo, ikkinchi marta. Ikkinchi marta. Bir marta o'zi. Shuncha iltimos qildik, chaqirdik, hech bir vaqt to'g'ri kelmadi va nihoyat bugun 3 kishi emas, 2 kishi bo'lsa ham vaqt topib kelganligi uchun tiqarsa kelib olsin shu bo'ldi. Davom etamiz aziz do'stlar, navbat endi yana musiqaga, sahnada Nihol mukofoti sovrindori, ustoz san'atkor Jon qo'shdim. Do'stim, Ubaydullayev. Qizning oshiqlari bunchalar ko'p ekan, tor ko'chasini boshida zor bo'lib kutar ekan. Bu qizning oshiqlari bunchalar ko'p ekan, tor ko'chasini boshida zor bo'lib kutar ekan. Bildirmasdan asta qarab sekingina men tomon parvolarini aylamasa xonim yonim lol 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 bo'laman shu go'zal Dostumlar. Gap yo'q, trio jamoasi. Sog'lon havoda shu anu kayfiyat ko'targiz kelsa. Bitta fikr keldi. Shu 1 2 3 ga hammamiz bir qilib ko'ramizmi? Demak, ol, anaqa nima deydi anu? Trenerini nima deydi? Xaroqrof. Xaroqrof. 1 2 3. Solistimiz Navoiy shahridan tashrif buyurgan Sardorbek. Bahorlarda ochilgan poy kechadim. Demak,
Hurmatli sanatçılar. Agar bora Shahla Ahmedov klipingizga bitta shu tushunroq tanzor kerak bo'lsa mana tayyor. Tekinga umuman hech narsa so'ramaydi. Non ham, suv ham so'ramaydi. Ha. Bir faqat Navoiydan kelib ketish yo'l kirasiz deb bilsangiz bo'ldi. Yo'l kira 1.5 millionda. Bir samolyotda kelganlar, samolyotda. Hurmatli sanatkorlar, rahmat avvalambor. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Zulay sizni ko'rganimdan xursandman. Sizni har doim ko'raman, bunchalik xursand emasman, lekin baribir xursandman. Chunki har kim qo'shdim jigarim. Yo'q. Hovli olma qo'shni oldik-ku. O'shaning uchun tinchlik, omonlikda, sihat, salomatlikda ko'rishib turganimizdan juda xursandmiz. Qanotchi jamoasi yana bitta yangi bola paydo bo'libdi mana. Qarsa kela bo'lsin. Yosh bo'lishiga qaramasdan bu ham Navoiydanmi? Voy maladis. Keyingi safar bir hafta uzib kelinglar maylimi? Bir chiroyli jamoa bo'ladi. Xudo xolasa. Demak, biz vaqtimiz chegaralangan sababli. Qani bu palavina bilanlar bilan. Qani ketdi, ha? Biz sizlarni bugungi ko'rsatuvimiz bilan ko'nglingizni ko'tarib, sizlarni kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak, biz bag'oyatda xursandmiz. Aziz do'stlar, biz siz bilan xayrlashmaymiz. Bugungi ko'rsatuvimiz boshlovchisi Dilshod Mirzamurodov. Bahodir Bozirjonov. Biz siz bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyingi bojalar community ko'rsatuvida ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.